پلو آرزان ترکیری که میسکی پاله کلاس کلاس رو توپ تازه کمی یکی میچونچی التزی پایدی سده من اینکه دیسکی ده بولده دونه جیچه عیب باره کن سال غرش را بلنر بلنمز من کمیده کورینیتون یومی آزاریلی کمیده لگی دیخ توپ کس باره کن اتاک ماشینمز کاغین یقه توپ تازه اوتا ایدیال حالت بیزن ماشینمز یکی میتی میرگن تنرب که اقصاد لره بار اوزن زغت که بلان لره توپ ده این حاضبت وشی زور تیمس بار Hurmat qilganlar, klass bosolasizlar. Kamtarliklar yozvoringlar. Mashinamiz kraskasi pashti toza. O'sha bir 1% bo'lsa kerak, yo'q topkasi bor. Qolgan yog'i toza. Chexol qilingan, polis olib kelgan, 2 metr probek, LTZ politsiya. Ya xullas benzinlari to'ldi ekan, olib minavorasizlar. Avtomatik ro'yobga bitta lyuki bo'lmaydi, adashmasam, bitta ikkita farqlar bo'ladi, xolos nimadan, premierdan. Atak mashinamiz zo'r holatda. Nima deysizlar, mashin? 16200 ga berib yuborganmiz. Oxiri videosiz nomerga aloqa qilsangizlar, Farg'ona viloyat Marg'ilondan boshlaymiz. Narxiga arziydimi? Kamtarliklar bilan yozib olinglar. Lekin mashinamiz zo'r holatda turibdi. Konsernlar ishlab turibdi.